Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari. Bizda hozir mana 11:05 motobloklarimiz yetib kelgan. Korobkalar o'sha original korobka. Insholari tepada joylashgan. Ko'rishlar mumkin. Narxlari hozir aksiya narxda. Remellar 3 qatorli. Akkumulyatorlar kattasidan statorli. Ko'rishlar mumkin. Mana motor birkalari. 11:05. Skorostlari 6 talik bo'ladi. Oldiga 6 ta. Panijni pauchnisi, blokirovkasi ballonniki. Zadniga ham panijni pauchnida yuradi. Bularimiz komplektida frezasi bo'ladi. Ключ nabori, bortovoy reduktori va отдельно olamiz degan akalarimizga pulliklarimiz ham bor, bittalik, ikkitalik, universal va prosto jatkalarimiz ham bor o'taverish uchun. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa ma'lumotlari nomerlarimizni yozib qoldiramiz, telefon qilishlari mumkin.